Mani boshqalarda ishim yo'q. Mani sendan boshqa hech tanishim yo'q. Endi mani boshqalarda ishim yo'q. Qo'yil haromi. Mani sendan boshqa hech tanishim yo'q. Har kuni bir didoringga to'yishtani. Qiladigan bir ishim yo'q. Mas Nosir aka, kafu. Degan quvonma. O'tkinchi dunyolarda aytmanglar ishonma. Ey, yo'q. O'rganchi qizni maqlanma, qomatingga quvonma. Bu o'tkinchi dunyolarda donatorlarga ishonma. Kola, kola. Jonimga Mishmishlarni qo'ysangiz, mandan o'zga tanishlaringni. qo'ysang, ey. Mendan boshqa ведущий larni chopsanglarchi? Faqat menga подарок ursanglar bo'lmaydimi? Nosir aka, жмут bo'lmang. Uring хотя бы bitta yuztalik. Ye bilaman, shuncha energiya sarflab o'tiribman. Hey, onasini emsin. Jonimga jonishmish. Boring pakka qiling, lord aka. Bezrayib o'tirmang. Mandan o'zga tanishlaringni qo'ysang, ey. San Aytarsan sodiq vafoli yorim bor deb jonim. Man aytaman didorimga to'ysangchi. Seni erkalab yo'llara solgan Erkaklara ishonma. Hatta senga mehrini bergan Yolg'onlara ishonma. Zo'r, zo'r. Seni erkalab yo'llara solgan Odamlara ishonma. Hatta senga mehrini bergan Nosir aka, 88 martalab o't so'rayveraman. Asabingiz buzib o'tirgandan ko'ra aka bitta yuztalik ursangiz og'zim o'chib turadi meni. Eksklyuzivlaringiz bilan meni aldamang. Aldamang meni eksklyuzivlaringiz bilan. Ye billa. Assalomu alaykum. Ustoz keldi yana bitta. Rashid aka, yaxshimisiz? Erkaklara ishonma. Va? Ha, Lord aka. Yoshlikdan O'tar ketar, sevdim degan ko'p bo'lar. Aldab suldab yomon yo'l Aldab suldab WhatsApp silarga yur degan donatorlar ko'p bo'ladi balkon yoki bo'lmasam Amerikadan kelgandan keyin senga shuncha подарок urdim-ku, yur гостиница ga deganlar ham ko'p bo'ladi. Shuning uchun ehtiyot bo'lish kerak. Degan ko'p bo'lar. Ey, yo'ldiklaring o'tar ketar. O'ldim degan ko'p bo'lar. Aldab suldab daryo bo'yiga Ketdik degan ko'p bo'lar. Sen ularning gaplarini hayron bo'lib yurmagin opam. Yoshing qirqdan o'tgan so'ng Turk degan ko'p bo'lar. Seni erkalab yo'llara solgan Erkaklara ishonma. Hatta senga mehrini bergan Yolg'onlara ishonma. Seni erkalab yo'llara solgan Odamlara ishonma. Hatta senga mehrini bergan Erkaklara ishonma. Sizga taalluqli emas. Siz shunaqa insonmisiz? Nima o'ziga olasiz? Просто hazil qo'shig'im-ku, buni har kuni aytaman-ku. Ish boshqa, Havas boshqa, hoyu havasni unut. Sevdim degan mardanatirni kostyumidan mahkam tut. Ish boshqa, havas boshqa, hoyu havasni unut. Sevdim degan, planingni yopib beraman degan donatorni kostyumidan mahkam tut deyapti. Mana shunday ushlab olib, shantajni yoqib ushlab qolish kerak. WhatsApp sizlar, нихуя WhatsApp sizlar qayerga bor WhatsApp sizlar ye bila. Yo'q, menga deydi. Ufk aka sizga, sizga tegishlik. Da. Sevdim degan mardligini yastig'idan mahkam tut. Yolg'on va'dalarni berib, Afshani battlingda yaxtur beraman degan akalaringni va'dalarini unut. Yolg'onchi yigitlarni Va'dalarini unut. Seni erkalab yo'llara solgin, Og'aynilara ishonma. Aldasang ham mehrini bergin, Akanlara ishonma. Seni erkalab yo'llara solgin, Ulara ishonma. Aldasang ham mehrini bergin, Akanlara ishonma. Ey, og'aynilara ishonma. Adoshi. Ishonma. Voy, bugun 14 mi? 14 mi bugun balkon? Amagasi yashagim kelmayapti. Hozir 10 ga tushib beraman sizlarga. Arabchaga emas.